Assalomu alaykum parranda ishqibozlariga. Xo'p, o'rtoqlar, sizlarga O'zbekistonda yangilikni birini qo'yib qo'ydik. Xo'p, 5 sekundda sochilib 5 sekundda yig'iladigan kataklarimizdan tayyorlab qo'ydik. Razmerlari 2 metrga 1 metr. Qani boshlaylik bo'lsam. Xo'p, o'rtoqlar, kimga shunaqa xizmatlarimiz ma'qul kelsa, bemalol ekranga telefon qilishingiz mumkin. Butun O'zbekiston bo'ylab dastak xizmati mavjud. Narxlari 2,5 million so'm. 2 metrga 1 metrlik katakimiz. Undan tashqari mana bunaqa kataklarimiz ham bor. 3 metrlik kataklarimiz holatlarini ko'rishingiz mumkin. Tovuqlarni ham qo'yib qo'yganmiz. Narxlari 2,5 million so'm bu ham, lekin bular yig'ilmaydigani. Undan tashqari 1 metr, 1,5 metrlik ham razmerga aytsangiz qilib beramiz. Zakazga ham tanlab berishimiz mumkin. Barchaga kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.